Toshkent shahri hududlarida hozirgi kungacha bir nechta nodir arxeologik yodgorliklar saqlanib qolgan. Ularning aksariyati shaharning past baland imoratlari, xiyobon va bog'rog'larining rang-o'rang manzarasida uzoqdan oqishroq tusli gumbazga o'xshab ko'zga tashlanishi tufayli bo'lsa kerak, mahalliy aholi o'rtasida umumiy nom bilan Oqtepa deb yuritilib kelingan. Markaziy Osiyoda qadimgi binolar qoldiqlari va arxeologik madaniy qatlamlar saqlangan tepaliklar bo'lib, Toshkent shahrining o'zida bir nechta oqtepalar mavjud. Ko'kcha oqtepa, Chilonzor oqtepa, Sag'bon oqtepa, Chig'atoy oqtepa, Yunusobod oqtepalari shular jumlasidandir. Hozir biz Toshkent shahri hududida turibmiz. Bu joyga qachon odamlar ko'chib kelib o'rnashgan, qachondan odamlar yashay boshlagan degan savollar tug'iladi. Tarixga, Toshkentni tarixiga qiziqqan insonlarda bundan taxminan 40 ming yillar oldin hozirgi Toshkent hududida Qoraqamish suvini yoqasiga odamlar ko'chib kelgan. O'zi har qanday insoniyat tarixida insonlar birinchi galda suv yashash uchun, insonni hayot kechirish uchun eng kerakli narsalardan hisoblangan suv bor joylarga borib o'rnashgan. Xuddi shunday Toshkentda ham insonlar ko'chib kelib joylashishi, yashay boshlashi shu suv bo'ylari bilan bog'liq. Keyinchalik bundan 14 ming yillar oldin esa hozirgi bu suv anhori yoqasiga ham odamlar ko'chib kelib yashay boshlashdi. Ular har xil hayvonlarni ovlab, o'simliklarni terib, yeb kun ko'rishdi. Kelajakda oradan vaqtlar o'tib, Toshkent hududida qishloqlar qat ko'tardi, aholi ko'paydi va bundan 2300 yillar oldin mana shu hududda ilk shahar alomatlari ko'zga tashlana boshladi. Shundan keyin ilk o'rta asrlarga kelganda 5-7 asrlarda bunaqa Toshkentda qishloqlar soni juda ham ko'paydi. Biz ilk o'rta asrlarda mulkdorlarni dehqonlar deb ataymiz. Ilk o'rta asrlarda qishloq hokimlari, mulkdorlar dehqon deyilgan va ularning qasrlari qat ko'tara boshladi bir qancha. Ana shunga o'xshash yodgorliklarning, o'sha qasrlarning, o'sha shaharning, qishloqlarning, shaharlarning belgilari hisoblangan yodgorliklar, ulardan so'zlovchi yodgorliklar bugungi kunda Toshkent shahrida ham saqlanib qolgan. Lekin achinarli tomoni, bundan 30 yil oldin Toshkentda 27 ta yodgorlik bo'lgan bo'lsa, 40 yil oldin 40 tan ortiq edi va 60 yil oldin esa 50 dan ortiq yodgorliklar Toshkent shahri hududida saqlanib qolgan edi. Bugungi kunga kelib ularni soni juda ham kamchilikni tashkil etadi. Har qalay oxirgi yillardagi ma'muriy hududiy o'zgarishlar natijasida Toshkent viloyatining ayrim hududlari Toshkent shahriga olib berilgandan keyin yana yodgorliklar soni Toshkent shahrining hududida 27 tani tashkil etadi. Shulardan 23 tasi madaniy meros ro'yxatida bor, qolganlari ham endi Toshkent shahri hududida ro'yxatga olingan. Shunaqa yodgorliklardan biz misol qilib Yunusobod oqtepasi, Shoshtepa, ya'ni oqtepalar safiga yana boshqa Chilonzor oqtepasi, Chig'atoy oqtepasi, Sag'bon oqtepasi kabi yodgorliklar bor. Bu oqtepalar asosan qasr sifatida qad ko'targan. O'sha boya aytib o'tganimdek, ilk o'rta asrlarda dehqonlari qasrlari bo'lgan. Ana o'sha qasrlar bugungi kunda oqtepa shaklida aytiladi. Umuman oqtepa deb nomlanishini o'zining asosiy ma'nosi negizida o'z nomi bilan oq tepa. Buni har xil qarashlarda tarixga nazar soladigan bo'lsak, har xil qarashda qarashimiz mumkin. Bilamizki, oq umuman poklik, oqlik ramzi. Aynan zodagonlarni, bir sivilizatsiya rivojlangan obyektlarni ham bir tarafdan o'sha tarixda oq makon yokida oq manzil degan ma'noda ham oq tepalik deb nomlangan deb degan qarashlar ham bor. Yokida ilmiy qarash, arxeologiya jihatdan qaraydigan bo'lsak, bilamizki, tepaliklarda
Karoziya deymiz, ya'ni o'sha yemirilishlar yuzaga keladi. Aynan O'rta Osiyo bizning hududimizda tepaliklar o'ziga xos va mos hisoblanadi boshqa mintaqalarga qaraganda. Bizni aynan yurtimizdagi mintaqadagi tepaliklar o'ziga xos rangli bo'lganligi uchun ham, oq rangni berganligi uchun ham cho'qqilari aynan arxeologlar oq tepalik degan nom ham bergan bo'lishi mumkin deb ayta olamiz. Oqtepaning lug'aviy ma'nosi kichik tepa demakdir. Oqtepalar qal'a, qo'rg'on va robotlarining aksariyati markaziy shaharning tevaragi va qadimiy choch vohasining shimoliy sarhadlari bo'ylab qad ko'targan. Biz ana shu oqtepalardan biri hisoblanmish Chilonzor oqtepasi haqidagi ma'lumotlar bilan sizlarni yaqindan tanishtiramiz. Chilonzor oqtepasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu oqtepalar ichida alohida ajralib turadi. Bu yodgorlik ko'proq majusiylik bilan bog'liq deb ta'rif berilgan. Bu yodgorlikni o'zi ilk marotaba majusiylik deganda o'zi musulmonchilikkacha bo'lgan dinlarga nisbatan shunaqa umumiy nom bilan majusiylik deyishadi. Aslida zardushtiylikka oid bo'lgan yodgorlik. Bu yodgorlikni da Margarita Ivanovna Filanovich Toshkent shahrini eng ko'p o'rgangan arxeologlardan biri. Mana shu inson qazishma ishlarini olib borgan yodgorlikda. İlk marotaba Terenoshkin tomonidan 40-chi yillarda qayd etildi. Keyinchalik Schiller, Buryakovlar va Toshkent arxeologiya ekspeditsiyasi tuzilgan 60-chi yillar oxirida juda katta ishlar qilishgan va mana shu ekspeditsiya tomonidan ham tekshirilgan. Kelajakda aytib o'tganimizdek Filanovich qazishma ishlarini olib bordi va u joydan balandligi 15 metrlik tepalikda qazishma ishlari olib bordi. Taxminiy o'lchovlari 60 ga 75 metr o'lchamdagi yodgorlik qishloq xarobasini o'rni va to'rtburchak shakldagi boya aytib o'tgan ibodatxona dini inshoot deb talqin etilayotgan yodgorlik hududini ochdi. Chilonzor oqtepa arxeologiya obidamiz o'zi tashqi ta'sirlardan asrash bo'yicha o'tgan yillarda o'tgan yili mana shu obyektimizni muhofaza hududini o'z boshimchalik bilan egallash boshqa kabilarga yo'l qo'ymaslik uchun butun aholi orasida va tadbirkorlarimiz orasida targ'ibot ishlarini amalga oshirganmiz. Demak, bu bo'sh turgan yer emas. Bekorga bo'shi bo'sh turgan yer yotmaydi. Demak, bu tariximizni, ya'ni O'zbekistonimiz tarixini bir bo'lagi, arxeologiya obidasi. Bu yerda bir necha madaniy qatlamlar mavjud. Bu yerda demak, o'sha 60-chi yillar va 69-chi yillardagi ekspeditsiya amalga oshirilgan bo'lsa, yana kelgusida qazishmalar olib borilish va konservatsiya qilinish, shuningdek muzifikatsiya qilib sayyohlarga va xalqimizga tortiq qilish rejalashtirilgan. Bizi arxeologiya obidalarimizni demak o'sha o'zlarini peshtaxtalari bor va muhofaza belgilarida o'sha o'shandan hududlarni ko'rsatib, davrini, yillarini ko'rsatib o'tiladi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida ming yillik arxeologiya yodgorligini shu sayyohlarimiz uchun ochiq deb e'lon qilganmiz. Borib o'sha ko'rishlari mumkin. Poytaxtimizning Shayxontohur tumani, Nurafshon ko'chasi, Katta Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida barpo etilgan Chilonzor Oqtepa arxeologik yodgorligi
Toshkentning janubiy g'arbiy qismida Bossu kanali bo'yida joylashgan. Uning balandligi 15 metrlik tepalik bo'lib, atrofida qadimiy qishloq xarobalari joylashgan. Yodgorlik qadimda otashparast ajdodlarning olov ibodatxonasi hisoblanib, keyinchalik ustiga yaxshi himoyalangan boshqa qurilmalar qurilgan. U kvadrat shaklida bo'lib, to'rtta chekasida burchlari bo'lgan. Chironzor Oqtepasining o'zi Toshkentning qadimiy 2000 yillik, ya'ni eng qadimiy tarixini belgilab bergan ham deb ayta olamiz. Sababiki, eng sivilizatsiya rivojlangan tepaliklardan aynan o'sha Chironzor Oqtepasi bo'lgan. U yerda o'ziga xos makon, o'ziga mos tarixiy manzilgoh, qal'a, ya'ni paxsa devorlar deymiz. O'sha o'zini bizni bilamizki, o'zimizni an'analarimiz aks etgan tarixiy manzilgoh bo'lgan. Aynan Chironzor Oqtepasi. Chironzor Oqtepasi aynan 4-8 asrlarni o'z ichiga oladi. Dastlabki asrlarda aynan shu asrlarda paxsa devorlardan foydalanilgan, o'ziga yarasha qal'a, minora qad ko'targan va u yerda bilamizki, irrigatsion tizimlar va o'ziga xos dehqonchilik rivojlangan, o'ziga xos, ya'ni o'sha hunarmandchilik rivojlangan deb ayta olamiz. Demek arxeologiya obidalarimiz demek o'sha tepaliklardan iborat bo'ladi. Misol uchun bu yerda topilgan islomgacha oid bo'lgan o'sha ibodatxona qoldig'i va o'sha paytdagi o'sha davrdagi hukmdorlarning 2 qavatli va 3 qavatli o'sha imoratlari mavjud bo'lgan va o'sha ekspeditsiya davomida mana shular aniqlangan, chunki bir nechta zinalar boshqalar chiqqan. Demek arxeologiya obidalarimiz ko'pincha o'sha bir tepalik va tepalik yaqin atrofidagi tekisliklardan iborat bo'ladi. Tepaliklarimiz asosan, demak, shu imoratlar, shu bino inshootlarda qoldiqlari, ularning xarobalaridan iborat bo'ladi. Atrofidagi madaniy qatlamlarimizda ham baribir shu tarixiy davrlarga oid madaniy topilmalar joylashgan. Demak, bu davlat tomonidan muhofazaga olingan. Buni demak, o'z boshimchaligi bilan o'zlashtirish yoki shu hududda qandaydir bir imorat, inshoot qurish, boshqa qilish shu qonun tomonidan taqiqlanadi, mumkin emas. Bu yerda olib borilgan tadqiqotlar natijasida minoralarda bug'doy, mis tangalar va boshqa mahsulotlar saqlangan xumlar topilgan. Devorlaridagi tokchalaridan zardushtilarning suyaklar saqlanadigan sopol idishi topilgan. Qazilmalar natijasiga ko'ra, undagi imorat xomg'isht va paxsadan solingan qasr bo'lganligi hamda otashparastlarning istehkomli ibodatxonasi ekanligi aniqlangan. Demak, Chilonzor Oqtepasi Toshkent shahridagi shu boshqa Oqtepa nomlanadigan Yunusobod Oqtepa, Sarbon Oqtepalardan farqi shundaki, bu yerda o'sha islomgacha bo'lgan davrdagi mahalliy din elementlari aniqlangan va hamda o'sha 2 qavatli bo'lgan o'sha hukmdor imorati joylashgan. Bu ibodatxonada demak o'sha o'zini o'sha shamanizm yoki o'sha manixizm dinlariga taalluqli bo'lgan o'sha xonalarda o'sha burchaklari, boshqa bir shakllari mavjud. Shular bilan demak Yunusobod Oqtepadan va Sarbon o'sha Oqtepadan va Shoshtepadan o'sha tamoman farq qiladi. Ushbu tepalikda olib borilgan qazishmalar natijasida undagi imoratlar ustma-ust xomg'isht va paxsadan solingani ma'lum bo'ldi. Vazifasiga ko'ra, majusiylik bilan bog'liq bo'lgan kompozitsiyasi jihatidan bir-biridan farq qiladigan binolar 3 davrga mansubligi aniqlangan. Birinchi davr 4-chi asrga taalluqli bo'lib, bino paxsa poydevor ustiga qurilgan 4 minorali qasrdan iborat bo'lgan. Yodgorlikni 3 tarixiy davrga bo'lishgan. Birinchi davr bu milodiy 4-chi asrga to'g'ri keladi. 4-chi asrda yodgorlik 13.5 ga 13 metr
ölçümdeki kvadrat şekildeki inşaat bo'lgan ve inşaatning to'rtta burchagida to'rtta minorasi bo'lgan. Minoralar o'zi ko'p hollarda mudofaa maqsadida foydalanish uchun ishlatiladi va boshqa maqsadlarda ham foydalanish mumkin minoralardan. Va bu inshootning tag qismida paxsadan poydevor qilingan. O'zi asosan ilk o'rta asrlarga oid bo'lgan inshootlarda mana shunaqa anana bor. Paxsa va xomg'ishtdan aralashtirib qurishadi. Paxsadan asosan paxsa bloklardan platforma, ya'ni poydevor qilishib, uni ustiga inshootlar ko'tarilgan. Bu yodgorlikda ham Chilonzor oqtepasida ham xuddi shuni uchratish mumkin. Onun içi de yodgorlikning iç kısmı 3 ta xonadan iborat bo'lgan. Dastlab har bitta xonani tepa kısmı gumbazsimon qilib yopilgan. Kelajakda ikinci qurilish davrida, ya'ni 5-8 asrlarga kelganda bu mana shu markazdagi boyagi 3 ta xona deb aytgan 4 burchak shakldagi kvadrat shakldagi inshootning atrofiga yana qo'shimcha xonalar qilindi. Bu ham anana, Toshkent umuman O'zbekiston hududi uchun bu ham anana. Ya'ni markaziy xonaga yondosh qilib, yana boshqa qo'shimcha xonalar, yordamchi xo'jalik xonalari deymiz, u joyda o'choqlar, har xil shunga o'xshash inshootlar joylashtiriladi atrofiga, qurib borildi kelajakda ham. Lekin arablar bosqinidan keyin, arablar istilosidan keyin, arab xalifaligi istilosidan so'ng yodgorlikda hayot to'xtadi. Ma'lum bir muddat davomida zardushtiylarni dafn marosimlari uchun joy vazifasini o'tadi, ya'ni qabriston vazifasini o'tadi. Keyinchalik 3-chi qurilish davriga kelganda, 10-11, 12 asrlarga kelganda Chilonzor oqtepasida yana bir muncha hayot tiklanib, kelajakda u ham lekin Qoraxoniylar sulolasi davridan keyin zavolga yuz tutdi. Hozirgi kunda tepalik shaklda saqlanib qolgan. İkinci davr esa 5-6 asrlarga tegishlidir. Bu davrga kelib, dastlabki imorat atrofiga yangi xonalar va yordamchi xo'jalik xonalari qurilgan. Shunakli qo'shimcha qal'a devori bilan mustahkamlangan. Chilonzor oqtepasida hayot qaynagan davr bu shu ilk o'rta asrlarga, 5-8 asrlarga to'g'ri keladi. Hattoki uning 8 asrga oid bo'lgan qatlamlaridan turkashlarning, ya'ni turk xoqonligi davriga oid bo'lgan tanga topilgan. Buraqa tangalar Toshkent vohasi hududida juda ko'plab tarqalgan, keltirib o'tirilgan davrda. Shu davrdan keyin fikrimizcha shu davr aynan hayot qaynagan paytda, shundan keyingi bosqichda esa 10-11 asrlarga kelganda bu yodgorlik xaroba holatiga kelgan. Uni ustini tuproq bilan bosib shibbalab tekislanib, uni ustidan yana yodgorlik ko'tarilgan. Shu davrda adashmasam uning pastki platforma tak kursi deymiz, maxsus tepalik qilishadi, suniy uni ustiga qurishadi inshootlarni. Shu tak kursini balandligi 9 metrni tashkil etadi. Birinchi davrda paxsa devorlar, xom g'ishtlar asosida qal'a ko'tarilgan bo'lib, aynan unda o'sha sivilizatsiya rivojlangan davr bo'lgan. Ikkinchi davrga keladigan bo'lsak, u davrda esa aynan o'sha obyektni atrofiga qo'shimcha obyektlar qurilgan. Masalan, bilamizki, qo'shimcha dam oladigan joylar bo'ladi, so'rili bo'ladi. O'sha qo'shimcha obyektlar qurilgan davrni ikkinchi davr o'z ichiga oladi. Uchinchi davrni oladigan bo'lsak, uchinchi davrda endi boshqacharoq. Qanaqa? Aynan tarixiy obyekt o'z holatini qanaqa dovonlari qolgan holatda bo'lgan va u qum bilan to'ldirilgan holatda bo'lib, to'rt burchak shakllarda qolib, ya'ni ochiq osmon ostidagi bino shaklida qolgan. Uchinchi davrda aynan shu bosqichlarni o'z ichiga oladi. Lekin shuni aytib o'tishimiz mumkinki,
Aynen, o'sha davrda qovunchikki madaniyatini o'z ichiga olgan. Aynen o'sha davrga yuz tutadigan bo'lsak, sopol idishlar, o'ziga xos sopol idishlar. Ya'ni tak qismi tek sopol idishlar va yana davrlar o'zgarib, uni ushlagichi paydo bo'ladi va yana insonning hayotini yanada yaxshilash uchun insonlar o'sha sopol idishlardan bo'ladimi uy ro'zg'or buyumlarini o'ylab topishgan, ya'ni yasashgan. Hunarmandchilik rivojlandi, dehqonchilik, chorvachilik rivojlandi shu davrda. Aynan Chilonzorroq tepani o'sha aynan sivilizatsiya insonlarni ongi yanada rivojlangan davrni o'z ichiga olgan manzilgoh deya ayta olamiz. 7-8 asrlarga taalluqli 3-chi davr esa dastlabki imorat qoldiqlari tuproq bilan to'lg'izib, shibbalanishi natijasida vujudga kelgan 9 metrli tak kursi ustiga solingan tepasi ochiq to'rt burchak hovli ko'rinishidagi noyob bino bo'lib, atrofi tokchali devor bilan o'rab olingan. Ichkarisi hovli sahna bo'lib, uning to'rida to'rt burchak supa kursi joylashgan. Qazishmalar natijasida hovli sahnining qalin qatlamlaridan organik qoldiqlar, qovunchi ikki madaniyatiga xos belgilarga ega ko'plab sopol buyumlar, yorg'uchoqlar va boshqa materiallar, shuningdek, turkashlarning 8 asrga oid tangasi ham topilgan. Bino tarixining o'ziga xos xususiyatlari va topilmalar majmui 3-chi davrdagi inshoot ibodatxona bo'lganligi va u qovunchi madaniyati davridagi mahalliy aholiga taalluqli ekanligidan dalolat beradi. Toshkent shahridagi juda ko'p yodgorliklar hozirgi kunda Chilonzor o'q tepasiga o'xshash holatda ular ma'lum bir sabablarga ko'ra buzilib, kelajakda uni ustidan vaqtlar o'tishi bilan o'zi tadqiqotlarga ko'ra har 100 yilda qancha bir adashmasam 10-15 santimetr chim o'simliklar o'sgandan keyin o'zidan ildizlar qoladi, changlanadi, yana o'simlik o'sadi va buni natijasida va changlar kelib o'tirishi natijasida ko'tarilib boradi yer sathi. Xuddi shunday inshootlar, yodgorliklar ustida tarix o'z kuchini ko'rsatgandan keyin yo'q bo'lib ketadi, yer tagida qolib ketadi. Juda ko'p yodgorliklar O'zbekiston hududidagi Chilonzorroq tepasiga va boshqa yodgorliklar, masalan, Ustrushona deymiz, bugungi kunda Jizzax va Jizzax hududlariga to'g'ri keladigan tarixiy viloyat. Aynan mana shu hududda ham shunga o'xshash oq tepalar saqlanib qolgan. Uni biz Ustrushona oq tepasi deymiz. Aynan Chilonzor oq tepasiga o'xshashlik kuzatiladi. Ikkalasi ham diniy maqsadda foydalanilgan oq tepa. Lekin qolgan oq tepalar Toshkent shahri hududidagi ular o'sha dehqonzodalarning qasr qo'rg'onlari hisoblanadi. 7-8 asrlar o'rtalariga oid Chilonzor Oqtepasidagi ibodatxona majmui Choch viloyati markazining gavjum bo'lgan tevarak atrofida joylashgan bo'lib, yirik ziyoratgohlardan biri hisoblangan. Arab xalifaligi davrida bino bir qancha vaqt zardushtilik udumlari bo'yicha dafn etish joyi bo'lib xizmat qilgan. So'ngra xarobaga aylangan. Chilonzor Oqtepasi hududidan Margarita Ivanovna qazishma ishlarini olib borganda kam sopollar topilgan yodgorlik hududidan. Chunki bu ham uning diniy inshoot bilan bog'liq ekanligini isbotlab turuvchi belgilardan biri hisoblanadi. Kam sopol idishlar. Asosan arxeologiyada ko'proq sopol idishlar, shunga o'xshash buyumlar topiladi, lekin Chilonzor Oqtepasidan kamroq topilgan va katta kul qatlami uchratilgan. Bu ham uning olovga e'tiqod bilan bog'liq inshoot ekanligini ko'rsatib turadi. Demak, Chilonzor Oqtepamiz 9 yil davomida o'sha Toshkent arxeologik ekspeditsiyasi tomonidan o'sha o'rganish, bir nechta qazilma ishlari olib borilgan. Obyektimiz to'liq o'rganilmagan. Obyektimizni hali ochib o'rganadigan qismlari juda ko'p. Tarixiy ko'pchilik qadimshunos va manbashunoslarga juda katta bu tarixiy faktlar beradi.
bir qator takliflar ilgari surildi. Şu yodgorliklarni o'rash, ularning ustini yopish bilan bog'liq bo'lgan. Shoshtepada xuddi shunday ishlar amalga oshirishga harakat ham bo'ldi, lekin oxiriga yetmadi. Mana shu ishlarni oxiriga yetkazish kerak deb o'ylayman va xalq orasida ko'proq targ'ibotini amalga oshirish kerak. Nima ekanligini ularga anglatish kerak edi har bir xalqqa. Masalan, ko'chada yurgan kichkina bola ham yodgorlikda tuprog'ini uyiga qurilish uchun tashib ketayotgan biror bir fuqaro ham yoki shunga o'xshash u joydan o'tib ketayotgan o'tkinchi ham mana shu yodgorlikka ahamiyatini anglashi kerak. Shunda unga nisbatan munosabat o'zgaradi. Birinchi o'rinda hozirgi holatida teginmasak ham u biz tarixga, bizdan keyingi o'rganuvchilarga ancha-muncha ma'lumot qoldirgan bo'lardik. Mayli, o'rganish kerakdir. Shunga davlat tomonidan mablag' ajratilishi kerak, mutaxassislar jalb etilishi kerak. Eng kamida shu yodgorlikni to'liq ochib, o'rganib, uni qayd etib, tarixini ochib berib, xalqqa ma'naviy foyda qoldirish mumkin eng kamida. Mavjud manbalar cho'chda ajdodlar ruhiga sig'inish keng tarqalganligidan va ibodatxona shu maqsad uchun mo'ljallanganligidan dalolat beradi. Yurtimizda islom dini qaror topgandan keyin ham bu qurilma faoliyat ko'rsatgan va asta-sekin tashlandiq holatga kelgan. Har bir tarixiy obida bizning o'tmishimizdan hikoya qilib turadi. Tepalikning ostida tarixning biz o'qimagan sahifalari, ajdodlarimizning hayoti bilan bog'liq bo'lgan sir-asrorlar yashiringandir. Ularni asrab-avaylash esa har birimizning burchimizdir.